Taza Gaming ve Kamina Ambassador dostlar bugünkü videomuzda Donnie bilan birgalikda o'sha uzoq kutilgan oyun Red Fire, ya'ni 2 yil kutdi, bilmadim nere yani. O'zman bu oyunni mayda chiqadi degandim, mayda chiqmadi. Umidim uzvorgandim, bo'ldi degandim. Bosh xabardor bo'lmasdan bo'ldi, umidim uzvordim. Qaraganim, ahamiyat ham berganim yo'q. Oxirgi qiymatda admin yozib qoldi menga dekabr oyida. Yanvarda ochilamiz deb, xudo xolisi do'stlar, 6-yanvar kuni soat 8 da Toshkent vaqti bilan men kiramiz, stream qilsam kerak menimcha. Kiramiz, xudo xolisi men Donnie amakam kirsalar kerak. Ish qilib kiramiz. Men bilan bugun birga Donnie. Ey, do'stlar, sizlar bilan Donnie do'stlar. Abo qatta sumkani oldim, men darma eski skinni sumkani. Mark Louis Vuitton. Do'stlar, mana Abibas. Spawn joy shootdan boshlandi, mana ko'rgan bo'lsangiz. Eski-eski do'stlar, eski-eski. Ko'pchilik esi yo'q Donnie. Ha? Uni ko'rgan bola kam, o'ynagan bola mana shu yerda, ya'ni qolmagan mana shu hozir podpiskamizda. Hop, kelishimiz bilan do'stlar birinchi o'rni nima qilamiz? NPClar kutib oladi. Men buni oldi kelib tanishtirib olamiz. Mana Jason degan bola. Server haqida narsa so'rasanglar bo'ladi. Ish mana. Ish hamma. Bitta yangi narsasini qilishgan, oldin esingizda bo'lsa chatga yozib start bir nima yoki enter lock book qilar deylar. Hozir umuman unaqa narsa kerak emas. Hozir hammasimda. Misolchi mana qaraylar. Misolchi qaraylar. Donniga qattiq ko'chadamisiz? Misolchi men misolchi Donniga qaraylar pul bermoqchiman. Shuni boramiz deb mishkani o'yin tarafini bosib, X ni bitta bosaman, perida deng deyman. Yoki pokazat pasport. Perida deng qilaman. Mishkani tarafini bosib, 10 tomon bilan X ni bosasiz. Inglizcha hash. Mana 4 dollar beraverdim. Bu perida deng masalan, rostanam. Yoki misolchi mana GPS qilmoqchi bo'lsa GPS deb yozib o'tirish shart emas, M bosasam qayerda menyu ochiladi, navigator mana. Mana ketdi. Vashi chotka qilishgan do'stlar. Animatsiya. Mana shu narsa qulay lekin-da, mana shu narsa qulay. Ani GPS, MPS qilib o'tirgandan ko'rasi, harflarni bosgan qulay, o'zingiz ham bilasiz. GTA 5 o'yini. Gapirmoqchi edi, men bo'lib olardim gapini. Semi ochiladi do'stlar. Mana qatdaydi, mana Meri, mana City qo'y. Meri mana. Kiramiz. Mashina. GTA 5 da qanaqa mashina qaydasam, bu yerda ham xuddi shu no parking deb yozib qo'yibman bunga. No parking. Yo. Nima bu? Maqtashmoq. Avtomat bor. Avtomatlar bormi mana do'stlar? Do'stlar, mana bu anaqa meriya, ya'ni hokimiyat. Mana bu kursi bor ekan, do'stlar, Bitcoin kursi. Mana, qani. Qani Bitcoin kurs? Mana o'xshirgan lekin. Da, oxirgi anaqalardan hisoblab chiqqanda Bitcoin kursiga mana bu kelgan. Mana bunda kelamiz, mana opaga ustroystvo roboti degan joy bor, mana machete ham. Mana ko'rgan bo'lsangiz gapiradi ana NPClar va mana semi ochamiz yaqin orada, mana xudo xolos ochilgandan keyin semi hozir ham ochib qo'ysak bo'ladi, farqi yo'q. Hozirda sizlarga ko'rsatish uchun narsalar vachcha cho'tki ekan. 700 ming ekan, ochdim men. Doni mayli, nima qo'yamiz buni? Official qilamiz yo uzbandami? Nima qo'ydi Doni? 745 ming ekan menda. Sanda qancha? Mana 745 ming. Na bo'ldi. Men ham ochdim endi. Dredanovye predmeti ne действует? Что uzbandi. A quest berdi menga, ikkita quest berdi, ya'ni va u hozir уже есть семья deb aytmanga. Ha, семья deysiz. Mana qani tepam likimni pastda uzbanda bo'lib turibdimi? Okay. Yo'q, qo'l chiqmayapti. Karta, показать оружие, пригласить там, пригласить меня, mana bo'ldi, bo'ldi. Bordimi? Da, вы приняли приглашение. To'xta. Chiqdi. Nikis pastda chiqdi uzbanda bo'lib, do'stlar. Qah ketding garang. Johnny, acha qomapti. Vay bla, mashina ketdi. Abbos. Qoching. Sal qoldi lekin. Yaxshi bitta Abbos ham joning mashina yo bilasan? Men ham urilmasligim kerak, hozir kiramiz. Mana do'stlar, keldik kiyim do'konga. Visual Lux Class oq pano qo'yib keldi yozayam. 5 soat deganda urilib-surilib mana 5 soat. Ey, qanasan? 5 soat jonim qoldi. Mana mangasin kirib ketdim. Mana do'stlar, endi bu yerda kiyimlar boshqacha bo'ladi. Qaraylar, lekin bizda hozir skinli ayol skinlar chiqadi, chunki personajimiz jenski ekan. Mana u, mana buni qaraylar. Jenski ekan saniki. Sizniki ham jenski-ku? Yo'q. Qanaqa skin, musko skinlarmi sizda? Po жизни musko menda. Mana do'stlar, har xil skinlar bor, bemalol olishinglar mumkin. Narxi. Oo. Srednidan tortib ekonom, vishik, luks. 200 dan, ya'ni aytgancha 200 dan ko'p skin bor do'stlar, bu yerda 200 dan ko'p skin odamga va 500 ta mashina bor. Zapravka asosida. Ha, qaranglar, do'stlar, lini bosdim. Zapravka asosida zapravchi. Ha, bu zapravchi ham bo'lish kerak. Zapravkachi ham bo'lish kerak ekan, do'stlar. Qanaqa zapravka? To'xta, ishga kirsa bo'lar ekan, mashina kirardi. Menimcha center ustroystvo turidan kirasiz, do'ni. Do'stlar, mana vani qo'yib, mana anaqaga ham salonga ham keldi. Shu ikkita qiziq narsa, skin va mashina. Hammaga shu qiziq bor, to'g'rimi? Yaxshi mapta spam bo'lar ekan. Qani bu yugurib ketdik.
Mana do'stlar. Hafta salon. U hafta salon o'sha-o'shalik o'zgarmayapti-da. Men pensionerlar gapiradi qaraydi. Oniga borsalar gapiradi. Bugatti, Dodge, Subaru. Bu gapirmas ekan hali. Men xonaga kiramiz, birat oldigi. Ta, priobrести, посмотреть автомобиль, да. Serverdan o'tardi yana bir marta olsam. Eng arzon maoshi mana bu Juke ekan, 350 mingga, bundan arzoni ham bor. Посмотреть автомобиль. Ha, yo'q. Har xil ekan, bu yerda narx bo'yicha emas ekan, 335 ming Silvia. Camaro 700 ming. Chevrolet Camaro 700. Volga ham bor ekan, 3102 kilo. Undan keyin Passat bor ekan. Stretch. Golf. Уже GT-shni. AMG GT. Mercedes GTS 63 S. 3.5 million ekan. Mitsubishi Eclipse, Mazda RX 7. Mana do'stlar, har xil mana Nexia olaman men do'stingiz. Nexia, Nexia bormi aka na? Bor, bor. O, Nexia dey, o Nexia. Siz boshqa mashina olasiz, qiziqroq bo'lish uchun. Mana Nexia olaman. Boshqa mashina olaman. Nexia ol. Kupit. Ya что bimen o'tiram turam nujo domi garaj. Voy, domi garaj bo'lish kerak ekan do'ni olish uchun. Na, uy bo'lish kerak ekanmi? Mana do'stlar, hali buni Nexia eng arzon mashina, mana bu ham, bu ham bor ekan, eng arzon mashina 85 mingga. Old Civic. 250 mingga super. M5 F90, Audi RS6. Chutki-chutki mashinalar bor ekan. Ha, mashinalar xili ko'p do'stlar. Aytganimda 400 ta mashina bor. Bilmadim, men 400 ta mashinani kim olarmikan, kimdir. Endi hammani fusi har xil. To'g'ri. Endi baribir oshib toshgan pul, oshib toshib ketadigan bo'ldi. Asmotr qilsang bo'lar. Spisk avto bor ekanmi? Spisk dostupni transport potsiyani. Ha, do'stlar qaraylik, do'ni, mana bu yerda qarang. Dulboy mashinaga borsangiz 10 ta avto v naliji deb yozib qo'yibdi. Bu degani hozircha 10 ta mashina bor degani. Do'stlar, 10 ta mashina hammasini sotib olib tajasiz, bo'ldi, qolmaydi. Abbas, bilasanmi nima topdim? Nima topdingiz? Daewoo Nexia. Bordi. Bormadi Nexia. Matiz deganim? Ha, Matiz ham qo'shildi yaqinda. Oldin yo'q edi. O'shani aytamanda. Do'stlar, mana 50 mingga Matiz ham bor ekan. Ana do'stlar, 9 ta Matiz qoldi dedi. Uning hammasi 10 ta 10 ta, lekin Matiz 9 ta. Ya qolganlari ham 9 9 talar bor. Asmatrek. Uy olish kerak. Uy olamizmi bu chiqib tashqaridan birorta? Vaqt. Bo'p, yuring, ketdim, men vaqt qildim. Do'stlar, ish qilib shunaqa gap, Matiz va Nexia, do'stlar, polni garaji Matiz bilan Nexia bilan bosamiz, qaruvchi. Yuring, yuqoridan nimadir uy bo'lsa olaramiz, yuring. Yuring. Mana do'stlar, Nexia'ni ham sotib oldik. Biz Doni bilan qani ketdik, oching. 5 nomer o'tgan. Bilmam, F. Necha? Yo, ochamiz ekan. Lock 1 deb olgunchi. Ochdingizmi? Hamma bitta qaytib ko'ray. Ochib savolingizni beraman. Salon qanaqa ekan buni? Do'stlar, saloni umuman yo'q-ku. Вообще yo'q saloni, o'tiring. O yurishini qaraydi, vashi. Aralari. Do'stlar, mana Nexia 1 mashinasi. O'tsa balki videomda ham Nexia 1 qanaqa ekan olgandi. Driftovoy emas o'tdi. Hammani qarang. Sal parkka kiramiz, kod. Ha, man. Ha? Boshqa choroq, boshqa choroq. Ha, u problemangiz qanaqadir, boshqa choroq oldi uni qamasizda. To'xtar endi buni nimaga olib boramiz endi tunning xonaga. Xo'sh. Tunning xonasi qatta edi, transport, eksport, razborka, relev, baza mexanikov, smotra, sxodka, servis. Vaaay, nomer takış gerek yalnız da onu yandı. Ne prenimem transport bez nomer ötüm çıxdı. Her tur ne kılıb olmuyor doğru mu? Pamper pamper ile bulmasa bunu otuz ara şuna koydum. Yok, otuz ara şuna koydum. Dostlar, bulmasa bana video şu cahaydı. Tu gidi bana ne ikisi maaşınası. Sonra şeyle mümkün ne serverde adam kendi. Umumum yok da sonra şeyle mümkün. Çünkü her server afişlerle açılmadı. Biz prosto hozir как бы tez qilib ko'rish uchun, o'ynab ko'rish uchun chaqirgan hozir YouTuberlarni. Va albatta 6-chida hammani bilan ko'rishamiz. Sizlar bilan kanal Abboza bo'ldi va sherigim kollega Doni. Kollega. Xayr hammaga.